Bugün O'sh shahar meriyasida millatlararo kelishmovchiliklarni oldini olish maqsadida maxsus yig'ilish bo'lib o'tdi. Yig'inda har qanday masalalar ko'rib chiqilib, eng asosiysi millatlar o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlash bu birinchi maqsadda ekanligini eslatib o'tdi. Eng negizgi bag'it, harakat siyosatchilar bo'lib, biylikdagilar bo'lib, el bo'lib, bardig'ini qalagani tinchlik, stabillik. A tinchlik, stabillik qachon bo'ladi? Kaçan gana Kırgızistan'da yaşayan yerler var, ıntımak olsa. Birin biri tuğra düşünüşsü. Gemçildikler, kataşılıklar getip, anca mıçak içine vuruşup, tarınışıp olsa, geçir işte. Hazırkı yasap yatkan işleri bizden vardı, Kırgızistan'da yaşayan yerlerin. Anın içinde ayrıkça, Kırgızistan'dan özögün tüzgün, mamlekettin özögün tüzgün, Kırgız elinin ıntımakını, bekemdep, kalgan ulutlardı baş koşturuyor. Yig'ilishda bir qancha muammolar aytilib, oldinga qo'yilgan maqsadlar 2014-yili so'zsiz amalga oshishini ta'kidlashdi. Bugungi kunda qishloqlarda boshqarish jarayonini o'z millatidagilar boshqaradi. Bu me'yorga to'g'ri keladi va shu bilan birga millatiga qaramay har bir shaxs o'z vazifasini sidqidildan bajarishi kerak. Millatlar o'rtasidagi masalalarni ozaytirib, ular ichidagi kelishmovchiliklarga yo'l qo'ymasligini aytib o'tishdi. Prezidentimiz ushbu bayg'i ulug'tararoq ma'mulani bekemdeu maqsadida ukaz qabul qilingan. Ana mana ushbu ukazda Элдердин достук ассамблеясы республикалык деңгээлдеги ошонун жетекчилиги уюштурган биз жогорку кеңештин депутаттары катары өз пикирибизди билдиргени чогулганбыз. Ta'kidlab o'tsak, shu kungacha bu kabi yig'ilishlar aprel oyida ham o'tkazilib, millatlararo konsepsiya qabul qilingan. Shunga ko'ra maxsus sayt ochilib va boshqa tadbirlar tashkil qilingan. Konsepsiyani amalga oshirish bilan birga til masalasi ham ko'rib chiqilmoqda. Yig'inga jo'g'ri kengashining deputatlari, O'sh shahar jamiyat assambleyasining rahbarlari va turli jamiyat vakillari ishtirok etdi. Yoz faslining ayni jazirama kunlarida dehqonlar hosillarni yig'ish qizg'in ketmoqda. Bug'doy, arpa kabi don-dun ekinlarni ekkanlar o'z yetishtirgan mahsulotlarini deyarli yig'ib olishdi. Qorasuv rayonidagi dala ishlarida o'tgan yildagiga solishtirganda oldingi siljish bor. Bu haqda Qorasuv rayoni agrar rivojlantirish boshqarmasi rahbari bildirdi. 2014 yili biltirki yilga solishtirmali tushumdilik yuqori bo'ldi. Sebebi mana o'zingizlarga ma'lum bo'lgandek, ava rayon sharti biyilgi yil ingaylo kelib, qilqandan egindarin jalpi tushumdiligi biltirki yilga solishtirmali bir top esa jo'g'ori bo'ladi. Hozirgi mezgilde mamlakettik materialdik rezerv fondi tarafından 1 kilogram 13 so'mdan sotib olish ishlari boshlanish oldida turadi. Bizning rayonga 1000 tonna ochiq buday sotib olish kvotasi berilgan, hozir shuning ustida ishlar yurgizilyapti. Quban Ichbek Mamedovning qo'shimcha qilishicha, rayondagi Moda va Narimon qishloq xo'jaliklarining namunali dehqonlari 1 gektardan 60-61 sentner bug'doy olishganini hamda ayni paytda kuzgi dala ishlari boshlanganini bildirdi. Rahimjon Alijonov, Ilhom Ibragimov, Intimoq. Mazkur mashinani O'shdagi yo'llarni birida yo'l xavfsizligini nazorat qilish boshqarmasining xodimlari to'xtatgan. Sababi egasi mashinani ortiqcha qorong'ilatib olgan. Bunday xatolikka yo'l qo'yayotgan haydovchilarning mashinalari yo'l nazorat qilish boshqarmaligiga olib borilmoqda. To'xtatilgan mashina haydovchilari esa 300 so'mdan 1000 so'mgacha jarima pul to'lab, so'ng bo'shatiladi. Bu yo'l qismini buzgan tonirovka bo'yicha boshqarib yurgan avtomobillarni egarda qarmasak, Bizden yol kaygıl kısmatının stayınkası var, al yerge koyulat. Bizde adım protokol tüzülüp, bu Tanyeruk'a düzgün avtomobillerin protokolü sot kocanatılıp, sot tarafından çare kullanılattı. Kurutoy namasidagi reytning asosiy maqsadi yo'l halokatlarini oldini olish bo'lib hisoblanadi. Reyt davomida yo'l nazorat qilish xodimlari oynalarini qorong'ulagan, davlat raqami yo'q hamda yo'l qoidalarini buzgan haydovchilarni to'xtatishmoqda. O'sh shahar hududlarida o'tgan yilning 6 oyiga solishtirganda yo'l halokati 52 taga ko'paygan. Aniqrog'i yil boshidan 212 ta yo'l halokati ro'yxatga olinib, uning natijasida 9 ta odam dunyodan ko'z yumgan. 282 tasi esa turli jarohatlar olgan. Yo'l halokatlarini sodir bo'lishiga yo'lovchilarning ham ta'siri yo'q emas. Chunki ko'p holatlarda yo'lovchilarning yo'l belgilariga qaramay duch kelgan yerlardan o'tishlari barchamizga ma'lum. Shuning uchun mutaxassislar yo'lovchilarga hamda haydovchilarga yo'l qoidasiga amal qilishni tavsiya qilishmoqda.
O'sha elektr ochiq hissadorlik jamiyati aholini elektr energiyasi bilan ta'minlashga to'liq tayyor. Bu to'g'rida shu muassasaning texnik direktori matbuot vositalarining vakillari bilan bo'lgan uchrashuvda bildirdi. Бирок локалдык авариялар болушу мүмкүн. Мен дегенде, мисалы, бир жамчы же бир микрорайондо жылуулук жок болсо, газ жок болуп калса, автоматически биздин тармактарга нагрузка болсо, ал өчүп калат. Ал мен дегенде техника, ал өзүнүн керектүү деңгээлинде эле ток өткөзүп, андан ашып өткөзө алат. Ошол проблема болушу мүмкүн. 2013-yilning bahoridan boshlab o'sha shahrining elektr energiyasi ko'p o'chirilgan hududlarda jami bo'lib 20 kilometrlik yuqori darajadagi elektr simlari almashtirilib, sifati talab darajasiga keltirildi. Biz jalpisidan o'sha rayondagi elektr tarmoqlar ishxonasi 20 kilometr kabellik chuvalg'ilar yana 14 kilometr havo chuvalg'ilarini almashtiruv planlashtirilgan. O'shaning negizinde atqarilib atgan ishlarning ichidan 207-208 трансформаторлык жогорку чаңалдагы кабелди алмаштыруу учурундабыз. Мындан ары дагы биз жаңы коюлган көзгү кыш көнөктүккө жаңы коюлган трансформаторлордун саны 14 пландаштырылса, биз анын 7 трансформаторду жогорку кубаттуулуктарга алмаштырдык. Анын ичинен жаңы коюлган трансформаторлордон 9 пландаштырылган болсо, анын ичинен 6-10 жаңы жерлерге орнотулуп, кубаттуулуктарын жогорулаттык. Bugungi kunda bu ishxona tomonidan shahardagi ta'mirtalab bo'lib qolgan transformatorlar va ko'p qavatli uylardagi hisoblagichlar almashtirilgan. Hozirgi kunda umumiy 7 ta ta'mirlash guruhi shahar aholisiga qish mavsumida elektr energiyasini uzilishlarsiz yetkazib berish uchun bir qancha harakatlarni amalga oshirmoqda. Qorasuv rayoniga qarashli G'ayrat qishloq hukumatining Muxtor Hoji Gapirov ko'chasidagi 29-son G'ayrat maktabi foydalanishga yaroqsiz holga kelib qolgan. 11 yillik mazkur maktabda 400 dan ortiq o'quvchilar tahsil olishadi. Biroq so'nggi yillarda maktabning devorlari yorilib, tomlaridan chakka o'tib xavf tug'dirmoqda. Buning orqasidan ko'p noroziliklar tug'ilmoqda. Hozirgi kezda maktabimiz ayvay og'ir ahvolda. Biz ko'p yerlarga qayrildik, biroq hech qanday natija bo'lmay jatadi. Qishning kuni baldarimiz koridorlarda bilim olib jatishadi. Bu yerdagi o'qituvchilar hamda farzandlarini maktabga yuborib, o'zlari xavotirda qolgan ota-onalar maktabning ahvolidan ko'p joylarga shikoyat qilishganini, biroq o'zgarishlar yo'qligini aytishmoqda. Shu maktabda bizning baldar o'qishat. Mening o'zimning 5 balam o'qiydi. Bizning maktab shunday ahvoli o'r avalda turadi. Көчөйүн деп балдарды мектепке жиберип, кокустан эми жер каттыгыраак тербене турган болсо, кандай болуп кетет, көчүп балдары ушунун астында калабы деген коркунучта жүрөбүз дайым ата-энелер. Биздин ушул мектебибиз ахвалы начар, талапка жооп бермеди. Ярылып кеткен деворлары, балдарыбыз жөнөтүп хаватырда отурабыз. Бир кырсыкмы, бир нерсе болуп калса басып калабы, эмне болор экен деп хаватырда отурабыз ата-энелер. Плашаткалары ham hiç талапка жооп бермейди. Yo'q, qishda sport zali yo'q, o'ynashmaydi. Sinfdan chiqmay o'tirishadi. 2013-2014 o'quv yilining ham boshlanishiga sanoqli kunlar qoldi. Maktab qo'ldan kelganicha ta'mirdan chiqarilgan. Qishloq yashovchilari qish vaqtida o'quvchilarning tahsil olishi qiyinlashini va bu muammo o'z yechimini kutayotganini aytishadi. Gulmira Ergashova yoshligidan hayoti musiqaga yaqin bo'lib, uning bu olamga kirishiga dadasining hissasi katta bo'lgan. Chunki dadasi qo'mizda o'ynagan kishilardan edi. Eng alqachqi irdagan irim o'sha cho'ng sahnaga. Shu hukumatda, rayonda enekem degan ir menen boshladim. Anan keyin radiolarda tinmay o'qchimiz. Atam o'ta musiqa yaqin kishilar negizi bu ata-bobadan bayg'i keletgan da. Atam музыка жакын кишиле жыгач уста болчу анан комуз чаап анан комуз менен күйлөрдү чертип өзү ырдап калчы кыңылдап анан бекбекей ошого чыгындырларды ырдап калчы атам анан кошо ырдап неметип калчумун анан атам баягы Yoshligidan boshlab jamoat ishlarida faol qatnashib kelgan Gulmira bolaligini quyidagicha xotirlaydi. Musiqa, o'sha konsertni ko'rib, jatib, jo'n ko'rib o'sdim. Men o'sha
3-4 музыка өткөндөн кийин уже ыйлай баштачымын да. Ушунчалык жүрөгүмдүн музыкасы ушунчалык жашачы да. Мен да ошондой ырдасам деген сыяктуу ыйлачымбы билбейм. Просто ошо музыка жүрөгүмдө баягы ойносо керек. Ушунчалык баягы музыканын ушундай чертүүсү жүрөгүмдө кылдарын чертсе керек. Ошентип баягы башыман өткөргөн кызыктуу нерселер ошол ыйлап көрчү экен да концерт. Ам бир тойгондорум катышчу да, сени эчитпейбиз, сен деген бул сразу ыйлайт биз менен барба дечи, анан атам өзүм алып барам, кызым өзүм алып барам деп. Атам эчитип концерттерин калтырчу эмес. Гүлмира Эргашеванын айтышыча, музыкасыз жашаш мүмкүн эмес. Унун бул фикир менен санаттан эч качан узаклашмаслыгы маалым болду. Өз кызыкчыларын амалга ашырышта өмүр жолдошунун мехнати катты экенин такитлайды. Мен сулуу келиним, кыйын келиним, оштук келиним, тамакты да укмуш катыра жазайт деп анан алгач баягы жаңырдап баштаганда ошо кайненемдер барып көрүп, укмушурдайт турбайсыңбы? Ой, элди мактап атат. Рапиянын келини укмушурдайт экен деп айтып атат деп мактанып калчу. Бирок себеби мен жолдошум такай жанында чогуу жүрчү. Балдарым кошо алып жүрчүмүн да. А кыйналып атканым менен ишин жок эле. Ушунчалык баягы музыка жандуу ишим эч калгым келчү эмес ырчоордончу. 10 yıldan artık sanat yoludan ketiyotgan Gulmira Ergashova ayollik ve vazifasi bilan birga musiqa sohasini ham bir xil olib ketishga harakat qilishini aytadi. Uning ijodida Qirg'iziston xalq artisti Arzbek Bediyarovning mehnatlari katta ekanligini ta'kidlamoqda. Yaxshi, men Gulmira Ergashova menin mundaq aytganda shogirdim. Shogirdim bo'lganda dagi ful men o'zimdan ful demilgan menen o'zimdan bayaqi ful аракетим менен түзүлгөн Гүлгүн жаш деген атайын чыгармачыл топ, эстрадалык топ бар да, элдик деген наамы бар. Ошол топтун ырчысы катары дагы мен Гүлмиранын чыгармачылыгын жакшы билем, мен өзүмдү шакирдим катары эсептеймин. Биздин топко келгенине ошол 10 жылдын жүзү болуп, андан ашып калды. Ошондон келгенден бери өзү курдуу ырчылардан бөлүнүп өзгөчөлөнгөн үнү менен өзгөчөлөнгөн бир чыгармачылыкта өзүнүн орду менен биздин топто ушул элге мындай кеңири таанылып калды десем мындай жаңылбаймын да. Сабабы Арзбек Бедияров рахбарлигида у Гүлгүн жаштар гуруунун солисти болгон. Чарчамас мехнатлары ортодон бир канча мамлекет мусабакаларынын лауреаты хамда Кыргызстан Республикасынын маданиятынын эң жакшы ходому номун алган. Кеткен сагынчымды сезбедиңби? Hozirda Gulmira opa 3 bolaning onasi, bir nabiraning buvisi bo'lib, umr yo'ldoshi bilan baxtli hayot kechirmoqda. Turmushi bilan bir qator ijodda ham yangiliklar yaratib, kliplar suratga olishni davom ettiryapti. U bundan tashqari xalqning hissiyotlarini uyg'otadigan yangi asarlar yaratishga harakat qilishini aytmoqda. Qirg'iziston Respublikasi Milliy bankining ma'lumoti bo'yicha bugun AQSh dollari 48 so'm 99 tiyinni, yevro 64 so'm 60 tiyinni, Rossiya rubli 1 so'm 51 tiyinni, o'zbek so'mi 2 tiyinni, tojik so'moni esa 10 so'm 28 tiyinni tashkil qildi. Qirg'iz gidrometning xabar berishicha 25 iyulda yurtimizda yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamolning yo'nalishi o'zgarib turadi, tezligi 1.6 metr sekund ketadi. Havoning harorati Batken oblastida kechasi 14-19 daraja, kunduzi 31-36 daraja issiq bo'ladi. O'sh oblastida kechasi 15-20 daraja, kunduzi 32-37 daraja issiq bo'ladi. Jalobat oblastida kechasi 15-20 daraja, kunduzi 32-37 daraja issiq bo'ladi. Norin oblastida kechasi 9-14 daraja, kunduzi 27-32 daraja issiq bo'ladi. Talas oblastida kechasi 13-18 daraja, kunduzi 30-35 daraja issiq bo'ladi. Issiqko'l oblastida kechasi 8-13 daraja, kunduzi 20-25 daraja issiq bo'ladi. Chuy oblastida kechasi 16-21 daraja, kunduzi 31-36 daraja issiq bo'ladi. Poytaxtimiz Bishkekda 25 yilda yog'ingarchilik kutilmaydi, shamolning yo'nalishi o'zgarib turadi, tezligi 1.6 metr sekund ketadi. Havoning harorati kechasi 18-20 daraja, kunduzi 35-36 daraja issiq bo'ladi.
Шаҳримиз Ошта 25-июлда yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamolning yo'nalishi o'zgarib turadi. Tezligi 1.6 metr sekund ketadi. Havoning harorati kechasi 18-20 daraja, kunduzi 33-35 daraja issiq bo'ladi.